Assalomu alaykum. Yakunlanayotgan haftada soliq sohasida kuzatilgan eng muhim xabarlar bilan soliq vaqti. Xabaringiz bor, joriy yilning 1-iyuldan soliq organlarida soliq to'lovchilar hisobi jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqamidan foydalangan holda yuritilmoqda. Shu munosabat bilan tadbirkorlik subyektlari elektron hisob va faktura rasmiylashtirish, soliq to'lash va boshqa soliq majburiyatlarini bajarishda xatoliklar yuzaga kelishi mumkinligidan ogohlantirildi. Hurmatli tadbirkorlar, agarda sizda yuqoridagi holatlar aniqlansa, kol markazining 1198 qisqa raqamiga yoki Telegramdagi tadbirkor va soliqchi rasmiy guruhimizga murojaat qilishingizni so'raymiz. 2021-yilning dastlabki 6 oyida davlat byudjetiga 61.3 trillion so'm soliq tushumlari ta'minlandi. Jumladan qo'shilgan qiymat solig'idan 12.2, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan 8.8 va yer va mol-mulk solig'idan esa 3 trillion so'm davlat byudjetiga soliq tushumlari ta'minlangan. Ko'chma savdo bilan shug'ullanish yanada osonlashmoqda. 2021-yil 1-dekabrdan boshlab ko'chma savdo faoliyati K-savdo avtomatlashtirilgan axborot tizimida ro'yxatdan o'tkazish yo'li bilan amalga oshiriladi. Bunda ro'yxatdan o'tkazish uchun yig'im undirilmaydi. Ko'chma savdo joyi obyektlar joylashgan sxemalari bo'yicha K-savdo avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali elektron auksionda sotiladi. Auksion boshlang'ich narxi tegishli hududlardagi yer solig'i miqdorida belgilanadi. Soliq kodeksi talablariga asosan yuridik shaxslar va ularning alohida bo'linmalari yagona identifikatsiya raqami bilan faoliyat yuritishlari lozim. Shunga asosan yuridik shaxs va ularning filiallari, sirlari bir-biridan farq qilgan holatlar bo'yicha 138 ta soliq to'lovchining shaxsiy kabinetiga eslatmalar yuborildi. 2021-yil 1-yarmida 177 ming shoxobcha onlayn nazorat kassa texnikasidan foydalanishga o'tdi. Eslatib o'tamiz, Soliq kodeksining 221-moddasiga asosan nazorat kassa texnikasini qo'llamasdan savdoni amalga oshirganlik va xizmatlar ko'rsatganlik, xaridorga cheklarni yoki ularga tenglashtirilgan hujjatlarni bermasdan tovarlarni realizatsiya qilganlik va xizmatlar ko'rsatganlik 5 million so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Buxoro viloyati davlat soliq boshqarmasi boshlig'i Sherzod Ashurov Buxoro viloyati G'ijduvon tumani hokimi etib tayinlandi. Sherzod Ashurov 2018-yildan buyon Buxoro viloyati davlat soliq boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlab kelayotgan edi. Davlat soliq qo'mitasida yutuqli chek o'yinlarining 7-chi tiraj g'oliblari taqdirlandi. Ushbu tirajning eng omadli ishtirokchisi Toshkent shahri Sergeli tumanida istiqomat qiluvchi 24 yoshli Timur Urakov bo'ldi. U 84 ming so'mlik xaridni amalga oshirib, Chevrolet Spark avtomobili sohibi bo'ldi. Mahsulotlar va xizmatlar uchun 17 xonali identifikatsiya kodlaridan foydalanishga o'tish doirasida tasnif.soliq.uz saytida tovar va xizmatlar identifikatsiya kodlari reyestri muntazam yangilanib bormoqda. Hozirda saytda 29 mingga yaqin mahsulot va xizmatlar identifikatsiya kodlari mavjud. Agar ushbu saytda kerakli mahsulot xizmatlar identifikatsiya kodi mavjud bo'lmasa, portaldagi maxsus chat orqali yoki 1198 qisqa raqamlari orqali mutaxassislarga xabar berishingiz mumkin. Mahsulotlar va xizmatlar identifikatsiya kodlarini elektron hisob va faktura, onlayn nazorat kassa mashinasi, virtual kassa cheklari hamda elektron shartnomalarda noto'g'ri aks ettirish ma'lumotlarni xato shakllanishiga, xarid kirim qilingan va sotilgan mahsulotlarni nomutanosibligiga olib keladi. Vazirlar Mahkamasining 539 qaroriga asosan Soliq qo'mitasida yuridik shaxslarning markaziy ma'lumotlar bazasi tashkil etilgan. Markaziy ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarning haqqoniyligini ta'minlash maqsadida yuridik shaxslarning hisob ma'lumotlari to'liq xatlovdan o'tkazilmoqda. Xatlov jarayonida ayrim korxonalarning ta'sischi, muassis, rahbar yoki hisobchilari ma'lumotlarida kamchiliklar aniqlandi. Soliq to'lovchilar shaxsiy kabinetiga hisob ma'lumotlariga tegishli o'zgartirish kiritib,
to'g'riligini tasdiqlab berishlari yuzasidan yuborilgan 17856 ta xabarnomalardan 12 avgust holatiga yuridik shaxslardan faqatgina 114 tasi hisob ma'lumotlariga tegishli o'zgartirish kiritib, to'g'riligini tasdiqlab berdi. Ogohlantiramiz, hisob ma'lumotnomalariga tegishli o'zgartirish kiritib, haqiqiyligini tasdiqlab bermagan tadbirkorlik subyektlarida EXF rasmiylashtirish, soliq to'lash, shaxsiy varaqa ochish kabi soliq majburiyatlarini bajarishda xatoliklar yuzaga kelishi mumkin. Xatlov o'tkazilishidan asosiy maqsad esa soliq organlari tomonidan soliq nazoratini amalga oshirish va soliq to'lovchilarga xizmatlar ko'rsatilishida hisob ma'lumotlarini to'g'riligini ta'minlash. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.